Shep, mana bu самоклеющий обои nima deyapti? Siz uchun do'konga самоклеющий обои assortimentini dodalarini olib kelib qo'yganmiz. Hozir men sizga assortimentlarni bitta ko'rsataman, bitta maza qiling, ana undan keyin gaplashamiz. Variantlarni ko'ryapsiz, variantlar nima deyapti? Menimcha bosib yuboradigan joyi, endi bu самоклеющий обои lar qattiki deyotgan bo'lsangiz, bularni tegi xitoylik. Xitoylik bo'lganda ham фабричный xitoylik, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Yopishqoqlik darajasiga keladigan bo'lsak, 10 dan 10 deb baho berib yuborsak ham bo'ladi. Uzoq yillar xizmatingizni qilib beradi. Jigar manzili bor-u, diqqat bilan eslab qoling. Chinoz shahar Dehqon bozorining yonginasida joylashgan. Ko'ryapsiz, обои lar olami, bemalol kelaverasiz, любой количество ni yetkazib beramiz.